Okey, qishloqqa deyarli kelib qoldim. Ну да, kelib qolgan bo'lishim ё-моё, sekin. Ну, qalaysan, qo'y, xo'p, hammaga assalomu alaykum. Bolalar, qalaysizlar? Yaxshimisiz? Yaxshimi, bola-chaqa, yaxshimi, bolalar? Sizlar bilan qo'y, bolam, mazzasi bo'lmayapti mana uni. Ну, okey, bolalar, hozir qish. What the bolam, uyimga nima qildi mana? Mani uyim olmozdan emas edi, bolalar. Buni aniq eslayman. Ani братан kim bo'ldi? Assalomu alaykum. Siz Felixmisiz? Да, Felixman. Короче, mana shu hamma narsa sizga. Usta, nima bo'lyapti o'zi bu yerda? Короче, millioner olamdan o'tibdi. Olamdan o'tibdi? O'lib qolibdimi? Да, hammasi sizni nomingizga qoldirib ketdi. Mani nomimga? To'xtang. Sharimko. What the bola nima deydi? Ё-моё, bola, qaranglar, uyim чётко bo'lib qolibdi-ya. Millioner olamdan o'tib qolibdi, ya'ni o'lib qolibdi. Ya'ni olamdan o'tibdi va o'lib qolibdi, lekin mani nomimga ba'zi narsalarni qoldirib ketdi. Axir millionerga просто bir ikki marta ko'rganman hayotda. What the bola? Нихуя, хуя. Shuncha narsa qayerdan ey? Ну, ko'rib chiqamiz, bolalar, qiziqarli. Qiziqarli. Bular monster-ku. Bolalar, hozir bu monsterlarni qayerdir ochib yubormasak bo'lmayapti, bolalar. Tepaga chiqib olib, bolalar, такой. Chunki bular monster, bolalar. Ну, lekin birinchi marta menga bunaqa подарка berishlari, даже shunaqa yaqin, eng yaqin do'stim bunaqa подарка bermagandi. Bu подарка emas вообще bu. Mani nomimga qoldirib ketishgan mana buni, qaranglar. Ha, nima bo'ldi, a? Tiyolmaysan-da manga? Ё-моё! Tiya olarkan. Ma aka. O'ldirib yuboraman seni o'zim. Kelmayaptimi крыса? Ha, nima bo'ldi? Nima, bolalar? Mani ham qurollangan narsalar yo'q-u. Ha, ana, oppa, nima bo'ldi? Qo'rqish kerakmi desan? Okey, jonim. Okey, jonim deydi. Okey, ну hozir oldimizga kelib qolsa, makillab qolmasligim uchun bundoq. What the bola, uni bundoq o'ldirsa ham bo'ladi-yu. Ana, bo'ldi, bola, опасный narsa emas. To, lekin mana bu опасный, bolalar. Qoch! Nima yeydi u? Qanisan, крыса? Ana ekan, onni qaranglar. Ana uni manimcha akasi yo'q. Ё-моё! What the qanisan san ey? Indamaysan, mandek millioner o'ldirdingmi hali san? Millioner vorisi emasu. Ну yaqinlashma oldimga, o'ldirib yuboraman. O'ldiraman, bo'ldim. Qo'limni qaranglar. Mandek millionerga aytgancha bunda hamyon bor ekan-a. Ну nech pul bu, bolalar? 58 mil. Bola, pulni ko'rib hozir hushimdan ketib qolaman man. 5 million dollar. Tasavvur qilyapsizlarmi, bolalar? Bu ё-моё, bolam, boyman, короче. Va o'q-dorilar. Ну, okey, bolalar. Olib qo'yamiz va qolgan narsalarchi. Ha, bu benzin ancha tashqaridagi narsalarga kerak. Aha, shunday ko'rsak, ну stul, bolalar. Yangi stul menga kerak bo'lib qolishi mumkin. Eskisidan qutulamizda, yangisini qo'yib qo'yamiz, bolalar. Lekin tushadimi degan savol borda. Bolalar, tushmayapti ya opasi jilli. Yo'q, mana shu bundoq qo'yib qo'ysak. What the Как tushadi bu? Вообще, bola, вообще неудобный-ku. Ha, buni kerak emas. Вообще, bola, nimaga kerak? И bizda ofisniy stol ham bor ekan lekin. Ofisniy stol. Hozir uni ham ko'rib chiqsak, bismillah deb. Yo'ppana Bobomurod. No, endi kerak emas. Bu bizga monitorni ber, ikkinchi monitorni kerak bo'lib qolishi mumkin. Mana bu nima? Ё-моё, bola, haqiqiy tillami bu? Haqiqiy tilla. Ну, birinchi marta ko'rib turibman. Ну, gramm nechi pul? 800 mingmidi, bolalar? Ey, mana bular narsalar nima bo'ldi yana? Ya, mana bu narsa. Ha, стоп. Nega narsalar hamma narsa kichkina bo'lib qoldi? Yoki man bola kattalashib ketdimman. Как? Ё-моё, kattaligini qaranglar, bola o'zi hamma qurol katta edi, lekin bu bilan вообще katta bo'lib ketdi. Shuni endi bitta удар bilan ko'p narsani o'ldira olamanmi yoki bu qilich kuchi bilanmi? Да, faqatgina. Lekin bola pushim ancha tezlashar ekan. Uni bola qaranglar, bu ancha tezlashdi. Uni bu ancha gigantlikning alomati. What the bola endi o'zimizga qaytsak, yo-moyo shuncha tilla bolalar. Yo-moyo o'z holimizga qaytganimizdan keyin bu ham to'g'rilanib qoladi-yu. Ay, endi nima bo'ldi? Kichiklashtiradigan. What bola endi bitta bo'lib qoldim man. Ну endi uyimga bir amallab borib olish. Aytgancha, bizda bola benzin ham bor. Benzin bilan ko'p narsa qilsak bo'ladi. Ya'ni masalan, ana shundoq benzin quyib tursak va uchib ketsak bo'ladi. To'g'rimi bolalar? To'g'ri. Qani yo'bbana. Yo-moyo bola qaranglar, bu axir internetda ko'rgandim, bola axir uchadigan-ku. Yo-moyo sal sekin urilib ketmay yana bola bu bilasan nechta turadi. Qaranglar bola, qori kattalarga o'xshab o'tirishimmi? O'zi qori kattaman-ku, necha? Albatta bola bunaqa narsalarga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ymasa bo'lmaydi. Olg'a, biz qulayapmiz a. Yordam! Помогите! Help me! Ano qani endi tushib olsak bo'ladi tezgina. Sizlarga savol borlar. Qani endi tezgina tushib olamizmi? Mana bu yerda ideya bor. Agar fizikskiy qonunlarni ishlatadigan bo'lsak, hozir tirik qolishimiz kerak unda. Tirik qoldik. Ana qana mana. Oldimga tushdi bu ham. Hozir esa bunda uyimizni oldiga borib olsak, qolgan asbob uskunalar nimasi u? Qolgan narsani tekshirib ko'ramiz. Buni g'ildirakchisi ham bor ekan lekin. Qani endi uxti, moped ham bor ekanmi? Ну давай buni ham tekshirib ko'ramiz. Nimaga bu anaqa benzin hisob bo'lmayapti? Yo'qmi, yo'q. Bola nega benzin hisob bo'lmayapti? Nimaga bo'lmayapti? Nima bo'lmayapti bolalar? Ну okey, bolalar o'zimizni majburlamaymiz. Mana bunga qo'yamiz, nima ham qilardik boshqa. Ну xo'p, quydim ozgina, endi yetib qolsa kerak. Ну qaranglar, takoy a bolalar, takoy. Let's go, come on baby bolalar. Manimcha tezlik normalniy. Чуть-чуть bola, чуть-чуть. Uy, tezligini yo'q bola, ancha tez ekan lekin. Ну menga bu bunaqa yoqdi, короче. Nima deydi? Mototsikl yoqdi. Bu normalniy lekin. Xudoy baloni o'rtasida o'tamiz. Ankara Messi, Ankara Messi. Siu. Okay, let's go. Bola, ну normal narsa ekan. И bizda smart car ham bor. Smart car ham ancha-muncha pul turadi, lekin adashib olib kelib qo'yishmadim ish qilib menga. Ну bizga farqi yo'q bola, chunki bu bizga axir bu sovg'a-ku, to'g'rimi? Ну yo-moyo bola, mashina ham такой ajal ekan ey. Mana tashlayapsizlar bola, mashina ham такой lekin. Да, o'zi menga yarashaveradi bola, любой o'zi narsa menga yarashadi. Ну hozir mana shu kattalashsak nima bo'ladi bolalar? Moshinani ichida. Yo'q, moshinani chiqib ketar ekanmiz. Ну okey. Okay, let's go bolalar. И bizda qolgan narsalar nima? Mana bu, ya'ni bu o'tirishga stol. Ну menda ham bor bu kichkina gamer xonamda va bizda yana nimalar qolib ketdi? Nimalar qolib ketdi? Manimcha o'zi uncha narsa qo'ygani yo'q desam, yo'q bola, normal. O, soat bola, как раз menga soat kerak bo'lib turadi. Ну, bola soat endi har kuni ko'rib turaman. И mana nima ekan? Ayiq kallasi. Bola mana shu vahshiy odamlar a. Odamlar namuncha vahshiy. Bola ayiq kallasini qo'yib bo'lmayapti, короче. Okey, let's go. Bo'lmasa nima bu? Oy, oltin eshik. Uyi ham ancha-muncha pul tursa kerak. Bolalar turishini qaranglar buni. Aniq bu ancha-muncha pul turadi. Bola bizga kerakli narsa bu. Mana nima? No. What the Bu nimaga kerak bo'ldi endi? Hello deydi, astag'firulloh. Ну, bola okey. Mana bizda mana bu narsalar bor ekan. Monitor. Ё-моё. Nima, давайте bola Felixchan yozib qo'yamiz a. Anu ne chiqmayapti mana. Felix. Felix Jon. Job emas, Jon. Ну, bolalar, bo'ldi. Bo'ldi, bolalar. Fayl download fayl. Yo'q, ishlamayapti, bola, короче, bir ekan. Uy pista, mana bu narsa ham bor ekan. Bola, buni albatta uyga qo'yish kerak. Albatta bu narsani uyga qo'yish kerak. Chunki o'zi menga bu narsa yarashadi. O'zi bunaqa narsa doim menga yarashgan, bolalar. Turishini qaranglar, такое endi har doim video otganda mana shunga qarab video olamiz endi. Va mana bu narsa bor ekan. Endi bu soat turishga qish kunlarida. Ha, nima? Tualet? Bir tualet menga nimaga kerak? Ну, bola, oltindan bo'lgan tushunsa bo'lardi, lekin tualet menga nimaga kerak? Ну, okey, turaversin bu ham. Ну, uyim uchun nimalar qilishyapman bilmadim, lekin ух ты. Coca-Cola, Creeper Cola, Slime Soda, Ender Peace, please. Okey, такой ekanlik o'qilishlari ham. Ha, mana ё-моё, bola, bu nimaligini bilasizlarmi? Bu ham вообще lekin qori kattalarniki. Ha, mana bularni buzib olsam, bir narsa qilib hozir qo'yib qo'yamiz, bola, такой narsa bu ham. Gaz plita nimaga kerak bizga? Mana shu narsani kerak, bola, bizga. Ё-моё, turishini qaranglar, bolalar. Ha, ну, mana olib tashlash kerak ekan. Lekin, bola, bizda кирка yo'q, mana bilan buzsa bo'larmikan? Yo'q. Ming afsuski, yo'q. Ну, ничё, bola, sabr qilamiz. Sabr tegi sariq oltin deyishgan ota bo'larmiz. Albatta ungacha layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Aha, чётки bo'ldi, bola. Endi yonni qo'yib qo'ysak. Nimaga tushmaydi bu? Tushish kerak. Bu yoqqa emasdi endi, Bobomurod. Ну, bola, shunaqa, ha, bo'ldi, bola, tushundim. Tepadagini olish kerak. Bola, tepadagini olish kerak ekan. Aytdim, nega tushmayapti deb. Tushish kerak edi, bolalar. Qani endi anu? Ha, mana ekan. Ana endi tushyapti, bolalar. Ух ты, turishini qarang, такое bu ham. Ha, endi manimcha mana soat ham bor ekan. Soatni qayoqqa qo'yib qo'yamiz? Nima qo'yib qo'ysak? Ух ты, nimalar bor, bolalar? Har xil Halloween maza bir bor o'yinlar bor ekan. Ну, bola, PlayStation bitta olib kelib qo'ysak, hammasi joyiga turadi va ну, manimcha hamma narsani ko'rsatib bo'ldim. Albatta, bolalar, hammaga xayr. Sizlar bilan shu Felix bo'ldim va yangi videoda tezroq chiqishi uchun albatta obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Ha, chunki yangi video chiqishi uchun sizlarni obuna va layklar bizga motivatsiya beradi. Va albatta, bolalar, hammaga xayr. Sizlar bilan Felix.